Yig'dik, qizlarjonlar. Mana, yog'li, muammoli, порали yuz uchun Doktor Alteyadan пора larni chuqur tozalab beruvchi гидрофил moyi. Keyingisi esa Surmedikdan азелаиновый кислота li пенка. Bu пенка miz yuzni tinchlantiradi, oqartiradi va пора larni qisqartirishda yordam beradi, yuzni chuqur tozalaydi. Ikki etapli tozalashdan keyin, bilasizlar, yuz 100% toza bo'ladi. Keyingisi esa bu toner Manyo brendidan, пора larni qisqartirib beradi. Keyingisi esa Skino 04 brendini пора larni qisqartiruvchi, yuzni tinchlantiruvchi, oqartiruvchi, namlovchi va yog' balansini контроль qiluvchi serum. Buni ham пора li qizlarimiz uchun tavsiya qilaman, judayam zo'r. Keyingisi esa 345dan, Doktor Alteyadan 345 kremi. Bu krem, bilasizlar, judayam mashhur bo'ldi. Пора larni qisqartiradi, yuzni oqartiradi, угри dan qolgan dog', угри larni ketqizadi.